Assalamu alaykum hürmetlik savaqdaşlar. Tayba darsxonamizga hoş geldinglar. Biz bugün fiqh darsimizning 23-darsini o'qiymiz. Biz bugungi darsimizda salatul musafir, ya'ni musafir odamning namozi haqida to'xtalamiz. Bir yerga safarga chiqqan odamning namozi odatda muqim turgan odam bilan o'xshamdi? Albatta o'xshamaydi. Bizning keng qo'saq dinimiz har bir odamning qiyinchiligiga yarasha ibodatlarni o'rinlashtirgan. Masalan, musafir qanday namoz o'qiydi desa, musafir qasr qiladi. Qanday qasr qiladi? Namozlarni qisqartiradi. 4 rakatlik namozlarni 2 rakat o'qiydi. 3 rakatlik namozlarni 3 rakat o'qib beradi. Ondan olsa biz darsimizni boshlaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Salatul musafir. Salatul musafirga yuz beradigan birinchi hukm nima desa, qasr qilish, ya'ni namozni qisqartish. Bu namozni qisqartish musafirga berilgan ruxsatmi yoki azima, keskin bir buyruqmi, ko'rsatmami desa, bu azima, ya'ni vojib. Qilmasa gunohkor bo'ladi. Qasr qilish kerak. Undan keyin safarning turi qanday bo'lishi kerak? Bir odam savobli ish qilg'ilmangsa, qasr qila. Ha ma'qul mubah ish qilg'ilmangsa, qasr qila. Gunoh ish qilg'ilmangsa, harom ish qilg'ilmangsa, yiroq bir yerga namoz o'qiydi ekan hamda gunoh qilsinmi? Qasr qilamdi, qilmamdi? Qandoq safar olsun, o'yin qilmagan bo'lsin, safarlan bo'ladi ekan, shu o'lchamga yetsa, endi biz bayon qilamiz o'lchimini, ya'ni musofisni, shu musofiga yetgan bo'lsa, qasr qiladi. Fi kulli safar, hamma safar, gunoh safar olsun. Musofis qanchalik kunda bo'lsa, musofisi masirat 3 ayyam va layaliha min aqsar ayyamis sana. Bir yildagi eng qisqa kunlar den 3 günning kunduzi va kechasida mangadigan musofa miqdori, masira. Ya'ni 3 kunda kechasi bilan qo'shib qanchalik musofani besib bo'la olsak, shu musofada safar qilinadi. Bu musofa qanchalik? 85 kilometr atrofida. Bu o'z vaqtidagi safar musofasini e'tiborga olib deyilgan gap. Bugün günümüzde ay bilan safar qilamiz. 3 kunda butun dunyoni aylanib bo'ladi. Shundaqmi? Buningdagi maqsad musofa, vaqt emas. Ondan keyin nereden boshlab qasr qiladi? Masalan, men bugun safarga chiqmoqchi, niyat qildim hozir. Sham bo'lib qoldi yoki xubdan bo'lib qoldi. Xubdan qasr qilamni, qilmamni uyda turib qilmaymiz. Cho'qim shu shaharningki biz chiqib ketmoqchi bo'lgan tarafidagi binalardan ayrılgan bo'lishim kerak. Xurujul musafir min buyutil balad. Musafir shu shaharningki uylardan chiqib ketgan, uydan ayrılgan bo'lishi kerak. Yana bir sharti, cho'qim biz bormoqchi bo'lgan yerda 15 kun eng ko'p bo'lganda yoki undan oz turishni niyat qilgan bo'lishi kerak. Agar 15 kundan yuqori turishni niyat qilgan bo'lsam-chi, yana qasr qilmaymiz. 5dan tortib qasr qilmaymiz. Ammo iniq olmasa qasr qilamiz. Qancha kun turishimiz iniq olmasa qasr qilamiz. Iniqlashgan hamalla shu o'lchamga solamiz. 15 kun tursak yoki undan oz tursak qasr qilamiz, undan ortiq tursak qasr qilmaymiz. Ammo safar ustida qasr qilamiz, safar ustida qasr qilamiz. Tushib bo'lgandan keyin 15 kundan ortiq turadigan bo'lsak, tushib bo'lgandan keyin qasr qilmaymiz. Endi bizning namoz babimizning eng oxirgi mazmun nafl namozlar haqida. Biz namozlarning turlari haqida to'xtaldik shundaqmi? Biz farz namozlarni tunishib bo'ldik. Vojib namozlarni tunishib bo'ldik, masalan, hayit namozi. Endi nafl namozlar bilan tunishib chiqamiz. Nawafil, nafl namoz degan vaqtimizda sunnat-i muakkada namozlarni ko'rsatadi. Nafl namozlar töndekiçe birincisi ravatiblar. Yani biz namazın ilgiri yoki keyin o'qiydigan sünnet namazlar. Bu sünnet-i muakkada. Bunun içinde sünnet-i muakkedaları var, sünnet-i muakkada emasları var. Sünnet-i muakkada o'qanlar qaysi desanglar, bomdod namazının ilgiri 2 rakat. Sünnet bu sünnet-i muakkada. Şuna bunu safarda tashlashga bo'lmaydi. Safarda namazning sunnatini o'qish, o'qimaslik ixtiyor. Caiz okusa. Okuması günah yok. Ama bu bomdod namazı size ta'kidlanadi. Peşimning namazdan ilgiri ve keyin
Ya'ni peshin namozidan ilgari 4 rakat, peshinning farzidan keyin 2 rakat. Bu muakkad bo'lgan sunnat. Shamdan keyin va xubdamdan keyin 2 rakat bu ta'kidlangan sunnat. Ammo asrdan burun o'qiydigan 4 rakat bu ta'kidlanmagan mustahab. Ta'kidlanmagan sunnat. Onundan keyin zuha namozi. Bu mustahab nafl namoz. Mustahab nafl namoz. Ya'ni ta'kidlanmagan sunnat. Onun vaqti qachon desanglar, vaqti iza alatish shams washtadda harruha. Ya'ni kun chiqib, kun neyzi miqdoridan kim boshlangancha kun igilgacha davomlashadi. Eng az bo'lganda qanchaga qo'yamiz? 2 rakat, ko'p bo'lganda 8 rakat. Chashka namozi. Onundan keyin tarovih. Bu sunnat-i muakkada ta'kidlangan sunnat. Onun vaqti qachon? Ramazonda xubdamdan keyin bomdodqichilik o'qig'ili bo'ladi. Sonichi 20 rakat. Onundan keyin kusuf namozi. Ya'ni kun tutib qolganda o'qiydigan namoz. Bu sunnat-i muakkada. Kun tutib qolib echilmasa namoz o'qiymiz. Onun vaqti va sababichi kun tutilgan vaqtda. Rakat soni 2 rakat. Uzun o'qiladi. Boshqa nafl namozlarga o'xshash shaklda 2 rakat o'qiladi. Unlik o'qiydi imom. Jamoatlab o'qish sunnat. Oy tutib qolgan vaqtida-chi, oy tutib qolganda o'qiydigan namozda biz salat xusuful qamar deymiz. Kusuf kun tutib qolgan vaqtda, xusuf oy tutib qolgan vaqtda. Oy tutib qolgan vaqtda namoz o'qish mandub, ya'ni mustahab, ta'kidlangan sunnat emas. Uningda yolg'iz o'qiydi. Hamma odam yolg'iz 2 rakatdan nafl namoz o'qiydi. Jamoatlash o'qish sunnat emas. Uningdan keyin istisqo, suv talab qilish namozi yoki duosi. Boshqa mazhablarda qahchilik bo'lib qolgan chaqda suv talab qilib namoz o'qiydi. Ammo bizning Hanafiy mazhabda istisqo o'zi yolg'iz namoz o'qisima bo'ladi, ammo istisqo duo va istig'for sunnat qilingan namoz yo'q deb qaraladi. Ya'ni sababi qahchilik yomg'ir oz bo'lgan vaqtda uning sifati la solata fil istisqo. Istisqoda namoz yo'q, lekin duo va istig'for. Duo va istig'for ba agar yolg'iz o'qisa va insonlar furoda fa hasan, yaxshi deyiladi. Unda saboqdoshlar bizningki namoz babimiz mush yerda oxirlashdi. Biz endi zakat babiga kiramiz. Oxirida ko'nikmalar berilgan. Umumiy ko'nikma berildi. Bütün namoz aloqador bütün savollar berildi. Buni sizlar ishlaysizlar. Unda saboqdoshlar biz kelar darsimizni ko'rishaylik. Assalomu alaykum. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور اطلب العلم